Assalomu alaykum. Grammatik o'rganayotgan do'stlar, yaxshimisizlar? Men videolarimni qisqa ishlashga tirishsam, men grammatiklik temalar bo'lg'achqa uzun bo'lib ketadi ekan. Shunga suratni tezlatib yoki alayda vaqt chiqarib ashuni anglashinglarni umid qilmay. Inshaalloh sizlarga foydali videolarni ishlay olsam, bu meni xush qildi. Endi bu yerda men sizlarga tartiblik fe'llarni, regelmäßige verben degan tartiblik fe'llarni hozirgi zamon jumla ichida shaxs almashlar bilan turliga vaqtimizda qanday qoida bor deganda sizlarga deb o'tgandim 4 qoida bor. Buning birisi asosli qoida, 3 alohida ahvol. Shuni qisqachalam tushuntirib o'tishga tirishay. Birinchi qoidamiz, ya'ni asosli qoidamiz, ya'ni fe'lning yildizi bizga muhim, shunaqa. Mastar shakli en bilan yoki n bilan oxirlashadi. Uni tashlab etamiz, shuning bilan fe'lning yildizi qilib qoldi. Yildizga qo'shimchalarni qo'shish orqali turlaymiz, ya'ni. Birinchi alohida ahvol, birinchi asosli qoidamizda fe'lning yildizi o'zgarmaydi, ham qo'shilgan qo'shimchalar ham asosan o'zgarmaydi. Ya'ni asosan o'zgarmaydi, mutlaq bir narsa yo'q grammatik tilda, alohida ahvollar bekchiq. Ham bu asos qoidamizni bir ko'rib o'taylik. Shaxs almashlarga qarata fe'lning o'zgarishi. Misolga machen degan fe'lni berdim, qaranglar. Ich bo'lsa fe'lning yildiziga qo'shimcha qo'shildi. Masalan, machen fe'lning yildizi machtdi, uniga qo'shimcha qo'shdik, mach bo'ldi. Du bo'lsa st qo'shildi, machst bo'ldi. As bo'lsa t qo'shildi, macht. Wir biz bo'lgan vaqtida en qo'shildi, machen. Sizlar bo'lgan vaqtida ya'ni t qo'shildi, macht. Sie ya'ni s kichik yozilsa ular bo'ldi, ko'plik bo'ldi. Sie cho'ng yozilsa s ya'ni s harfi cho'ng yozilsa bu sizlar o'zlari hurmat shakli bo'ldi. Bu joyda en qo'shimiz ya'ni machen bo'ldi. Ko'ngillardek ich mache, du machst, es macht, wir machen, ihr macht, sie machen. Buni cho'qim yodlayolinglar. Bu ekranni tatib olib cho'qim mushuncha yodlayolinglar. Bu eng asosli qoidamiz. Endi qo'shimcha muhim nuqta deganim 3 xil alohida ahvol bor. Uni qarab o'taylik. Birinchi xil alohida ahvol talaffuzning qulay bo'lishi uchun harfining yordam kelishi. Masalan, fe'lning yildizining oxirgi harfi t, d, m, n bo'lib qolsa, buningga du, ya'ni st qo'shgan vaqtimizda talaffuzning qulayligi uchun harfi yordam keldi. Masalan, sizlarga 3 tal fe'lni berdim. Uni birsiga qaraylik. Arbeiten degan xizmat qilish degan gap-ku. Ich arbeite o'zgarmaydi. Asos qoidamizga tushdi. Du qaranglar. Ya'ni men seriran qilib qo'ygan 3 xil ahvol 3da o'zgaraydi. Du arbeitest. Ya'ni fe'lning yildiziga t'ning keyniga st qo'shsa talaffuz tas bo'lib qolganligi uchun bitta harfi yordam keldi. Shunga arbeitest bo'ldi. As'ninki bu t ikki tal t bo'lib qolganligi uchun uzuk tovush, ikki tal uzuk tovushning talaffuzi tas bo'lganligi uchun bir tal yana o'tirg'i keldi. Arbeitet bo'ldi. Sizlarning o'xshash, ya'ni sizlarninkiga t qo'shiladi emasmi? Arbeitet ikki tal t talaffuz tas bo'lib qoldi. Shunga bir tal harfi yordam keldi. Ya'ni atmen degan nafas elish, g'aydan degan paranglish degan gap. Shunga buninkiga diqqat qilib qo'ysanglar bo'ldi. Ya'ni mush qoida bo'yicha tahlil qilamiz. Ammo qoida uchirgan maxni dastlab deb o'tdik-ku. Buning farqini ko'ryapsiz deb buni qo'ydim. Ikkinchi xil alohida ahvol, agar fe'lning yildizida s, ikki tal s, x, z, s bo'lib qolsa, du da o'zgarish bo'ldi. Ya'ni duga qo'shildigimiz s deydi-ku. S dediki s ni qo'shmaymiz, faqat bevosita t qo'shimiz. Uchinchi xil alohida ahvol, agar fe'lningki mastar shakli n bilan emas, faqat n bilan yasalgan bo'lsa, bu jumlaningki birinchi shaxs taq ihda ozroq o'zgarish yuz berdi. Masalan, qarsanglar, bügeln degan dazmol selish degan gap bu. Qolganlari asos qoidamizga tushdi. Faqat bügeln ih bo'lgan vaqtida ih oxiri qo'shilgan qo'shimchamiz ammo fe'lning yildizidagi elning oldida bir tal harfi botdi. Bügel qaranglar. Harfi tushib qoldi. Shuning bilan bügle bo'ldi. Bu alohida ahvolga diqqat qilsanglar bo'ldi. Anikin haben bilan zayn bu qoida tushmaydigan fe'l, ammo bu muhim, buni yodlab olishinglar kerak. Bu ya'ni bilishimizga tegishli bo'lgan asosiy qoida bu.